Bazı bir zikirlerini faziletini aytib beraman. Bizni ota bobolarimizni Alloh rahmatiga olsin. Shu O'rta Osiyo xalqlarini otalari bir narsani xalq bolalarga majburiy qilib qo'ygan. Namozni o'qiysan deydi. Namozdan keyin oyatlar kursi o'qiysan deydi. Majbur. Buni odamlar majbur deb o'ylaydi. Bizi o'zbeklar to'g'rimi? Oyatlar kursi o'qiysan deydi. Bizdan boshqa hech kim o'qimaydi buni. Bu haqida hadis bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar. Kim har namozidan keyin oyatlar kursini o'qsa, uni jannatga kirishiga o'limi to'sib turadi dedilar. Buni bizi ota-bobolarimiz mahkam ushabdi-da bolasiga majburiy qilib qo'yibdi. Buni nafil deb bilmaydi odamlar, farz deb o'ylaydi go'yo. Qarang yaxshiligini. Bugun bir ajoyib narsa o'qidim. Odam bilan hayvonning o'rtasidagi farq ihson debdilar. Odam bilan hayvonning o'rtasidagi farq ihson. Qancha ihson qila olasiz? Maktabga borasizmi? Maktabda birga o'qiydigan do'stingizni ruchkasi yo'qolib qoldi. Bitta ruchka ihson qila olasizmi? Qiling. Sizga u ruchkani kelsangiz dadangiz olib beraveradi yana. Dada shu ruchkamni o'rtog'imga ihson qildim deng. Qo'rqmang. Alloh taolo aytadi, agar bandam bitta bandamga o'zi zaif bo'lib turib, bir bandamga bir narsa bersa, men unga 10 narsa beraman deydi.